Xosiyat o'sha aytilgan joydan o'qishni davom ettirdi. U endi kampir aytganidek yanayam sekin va tushunadigan ohangda o'qiyotgan edi. Rahbar xolaning betizgin xayollari uni yana o'tmishga sudradi. Bodomini qoplab, bozorga olib borgan kunlarini esladi. Ha, tarozudan ham, qopidan ham foyda qilishni ko'zlardik. Haqiqatda shu tarozi bor ekan. Birovni qon qaqshatdi-yu, badaliga o'g'li, kelini va o'zining yoshligini eslatib turadigan Ziyodasi ketdi. Lobar boshqacharoq. Ziyoda qiz xuddi o'ziga o'xshab pishiq-puxta edi. Rahbar xolaning yuzi goh tuntlashar, goh nimanidir xayolida, burushiq lablari qimtinib ketardi. Xosiyat kampirga ko'z qirini tashlaganida, uning ko'zlarida bir ariqcha paydo bo'lib ulgurgan edi. Xola, endi dam oling. Tishingizni olib bersangiz tozalab qo'yardim. Kampir boshini tirsagi bilan to'sib oldi. Ikkinchi qo'lini nari bor ishorasini qilgandek Xosiyatga silkidi. Qiz endi rostmona xavfsirab qoldi. Ish qilib mazasi qochib qolmasa, bekor o'qidimmikin degan fikr xayolidan o'tdi. Sekin o'rnidan turib tashqariga chiqdi. Yana yomg'ir quyadigandek qora bulutlar to'plangani sabab tashqari zim-ziyo, hali u yerda, hali bu tarafda lipillab chaqmoq chaqib o'chayotgan edi. Qudratning xonasi tarafdan gitaraning ting'illagan ovozi eshitildi. Dunyoni suv bossa o'rdakka nima g'am? Xosiyat bu ting'ir-ting'irni tinglab turib, shu maqolga xayoli ketdi. Rahbar xolaning ancha yuragi ezildi. Ko'z oldiga o'sha o'zini o'zi osib qo'ygan qarzdorning qizlari va xotinining mung'ayib turgan chehrasi kelgandi. O'sha ayol rahbar xola ketavermagach, Ziyoda tengi bir qizining qulog'ini og'ritib, ziragini yechib kaftiga tutdi. Qulog'ini ushlagancha qarab turgan qizchaning ko'zlari qattiq qadalib, unga qaraganini eslaydi. Mana hozir yuragi g'ushyapti. Lekin o'shanda ichida bir nima o'zidek g'udrandi. Haliyam qancha puling qolib ketdi o'shalarda. Sotib bergan uyi bilan o'sha 3-4 qarindoshidan yig'ilgan pul seni haqqing edi. Rahbar xola shundan keyin ko'zlaridagi yoshini sidirib, qaddini sal tiklabroq o'tirib oldi. Gunohim bor, lekin hech kim beayb emas bu dunyoda. Eshikdan xayolchan Xosiyat kirib kelarkan, kampirning jag'i osilib unga ham qarab qoldi. Bu ham farishta emas. Hali biz ko'rgan kunlarni ko'rsin, buni ham pixi qayrilib ketadi. Xosiyat kampirning qovoq uyib, yechib bergan tishini tozalash uchun hammomga kirib ketdi. Birozdan so'ng Qudrat ham quloqchinidagi musiqaga hamohang qadam tashlab, xonasidan chiqib hammom tarafga yurdi. Yelkasidagi sochig'i bilan turishidan yuvingani kirib ketayotgandek edi. Hammomning eshigini ochib, ichkarida haligi qizni ko'rdi-yu, keyin shoshib qoldi. Qiz nimanidir engashib olib cho'tkalab yuvar, eshik ochilishi bilan esa o'sha tomonga yalt etib qaragandi. Jin ursin, endi pastdagi hammomga tushishim kerak. Qo'lidagi tishni darrov stakaniga solib, Xosiyat ham uni kuttirmay deb hammomdan shoshib chiqarkan, zinadan tushib ketayotgan Qudratning orqasidan ko'rib qoldi. Musiqachining konserti va nihoyat tugabdi shekilli. Rahbar xola bugun ham qiziga telefon qilmadi. Faqat deraza tomonga qarab ovoz chiqarib, to bu ovozlar hurrakka aylanib ketmaguncha ancha payt g'udranib yotdi. Yaxshiyam kechani yaratgan, derdi Xosiyatning oyisi. To'ydan so'ng hamma tarqagach ular allamahalgacha Muhabbat opasi bilan idish yuvishardi. Eshik g'iqillab ochilganda Xosiyat o'rnidan sapchib turar, charchoqdan xoli qolmay bitta-bitta oyoq bosib kelayotgan oyisini ko'pincha Muhabbat qo'ltiqlab olgan bo'lardi. Oyim endi o'zi yemay qo'y boqadilar. Pochchan bejizga qo'ylarni bunday arzon qo'lga kiritmaganlar. Oldinda qish, to ilk maysalar yashillanguncha qo'y ham odamdek qish ichi qo'lga qaraydi. Ko'pchilik shuning uchun arzon sotadi.
balki shunaqasi uchrab qolgandir. Oyim endi ularni qanday boqarkinlar? Xosiyatning xayoliga bugun o'qigan so'zlari kelgach pichirladi. Hamma narsa Xudodan, o'zi barini hisob-kitob qilib qo'ygan. Ertalab Xosiyatning singlisi o'zi bergan pulni qaytarib olib kelgach, Noila Izzatovna biroz ajablandi. O'tgan hafta Dilbar shu qiz sababli uni ancha xursand qilgandi. Baraka topsin. O'zining ham Xosiyatga mehri tushib qolgan. Xayoliga bir fikr keldi-yu yana o'ylandi. Dilbarga suhbatlarida bugungi voqeani aytib berganida dugonasi bunga juda antiqa javob qildi. Ha, yo'qchilik ham odamga har xil ta'sir qilarkan. Kimdadir sabr va qanoat ziyoda bo'larkan, kimdadir nafs. Xosiyatning 15 kuni biri og'ir, biri ziq, biri esa sog'inchga to'la o'tdi. Kun sanash ham vaqtni imillatarkan. Shu kunlar ichida rahbar xolaning yana yangi qirralari ochilib borar. U ba'zan zulmkor, gohida esa fitnachiga aylanardi. Qizig'i, u Rahmon surasini juda ko'p o'qittirar. U o'qilgan paytda butkul boshqa rahbar xolaga aylanardi. Kampir gavyotasini faqat kechki seansda ko'ra boshladi. Kunduzi esa qiz unga har bir so'zi yod bo'lib ketgan ushbu surani boshidan oxirigacha o'qib berardi. Bir kuni kechasi kampir uyg'oq ekanligini sezib qoldi. U yostig'ini surib olib, pullarini ikkiga ajratar, yana kim bilandir kelisha olmayotgandek, yana boshqatdan bir tekis taxlab chiqardi. Xosiyatning endi o'g'irlanadigan puli yo'q edi. Shuning uchun u juda xotirjam. Kampirning uyqusini qochirgan his esa unga butkul begonaligi sabab barini jilmayib tomosha qilib yotardi. Boshqa kechasi u kampir pullarini solish uchun o'zining yo'l sumkasini bo'shatayotganini ko'rib qoldi. Rahbar xola joyiga qaytib biroz ostonadagi sumkaga qarab o'tirdi. O'rniga yotdi. Keyin yana qaytib turib pullarini eski joyiga taxladi. Xosiyat ertalab turganida sumkasi yechilgan paypoqdek bo'lib oyoq tagida yotardi. Indamay sochib tashlangan buyumlarni sumkasiga qaytarib soldi. Ko'rmagandek, bilmagandek bo'lib kampirning nonushtasini berdi. Boshqa kechasi kampir jurnalni o'zi qidirib topib, uzoq tun chiroq yorug'iga solib tikilib o'tirdi. Nimanidir pichirlab, keyin yana joyiga qo'yib qo'ydi. Endi Xosiyat Rahmon surasining ma'nolarini o'qiyotganida kampir ham pichirlab o'tirar. U hamma so'zlarni deyarli yodlab olgandi. Yong'oq yeyaverib, xotirasi ham naq joyidan jilmagan bu kampirning. Xosiyat unga qarab o'tirib shularni xayolidan o'tkazardi. Darhaqiqat, yoshiga nisbatan rahbar xolaning sezgilari ham joy-joyida edi. Qulog'i yaxshi eshitar, ko'zining ham nuri ketmagan, xotirasi ham hali esarlik darajasiga borib qolmagan. Lekin o'zi xohlaganida ba'zan karga, ba'zan o'likka, ba'zan soqovga aylana olardi. 15-kuni yana Dilbar opa qizi bilan kelib, qo'shni xonada Xosiyatga $200 va yo'l kirang uchun deb biroz so'm ham tutqazdi. Qiz bundan juda ham xursand bo'ldi. Xosiyat sumkasini olgani va xayrlashgani kirganida kampirning qovog'idan yana qor yog'a boshlagandi. Shu zaylda kunlar o'taverdi. Xosiyat har 15 kunda uyiga borar. Qaytgunimcha ish qilib hammasi yaxshi bo'lsin, deb yurak hovuchlab yo'lga chiqardi. Ketishi oldidan yo'lga kuzatarkan, rahbar xola noroziligini oshkora sezdirar. Qaytadigan kunigacha Dilbar opani ancha qiynab qo'yardi. Bahorga borib Inobat xolaning qo'rasi qo'yga to'ldi. Murodilla pochchasi ham uyini bitirish harakatiga tushgan. Hurriyat opasi homila ilgani sababli og'ir boshqorong'ilikni boshdan o'tkazayotgandi. Oyisining asablari ancha joyiga kelib qolibdi. Faqat kutganidek o'zi qolib qo'ylarga yemay yedirgan, ichmay ichirganligi sababli ancha ozib ketdilar. Xosiyat oyisiga bir qo'yni sotinglar, yaxshi yeb ichinglar deb ko'p aytdi. Ayniqsa Huri opasi ham hozir kuchda bo'lishi uchun yaxshi yeb ichishlari kerak edi.
xosiyatning yana bir tushunmay yurgan voqealari ham shu o'tgan 4 oy ichida sodir bo'ldi.